Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kecha xonanda Farhod Saidov va aktrisa Sitora Alimjonova uchun og'ir kun bo'ldi. Og'ir yo'qotishni boshdan kechirdi ular. Farhod Saidovning jondan suygan otasi bu dunyoni tark etdi. Bu haqda uning do'stlari o'z Instagram sahifalarida ma'lum qildi. Yaqindagina Farhod Saidov o'z Instagram sahifasiga otasini rasmini joylagan edi. Joylari jannatda bo'lib, oxiratlari obod bo'lsin. Kecha esa aktrisa Sitora Farmonova jondan suygan tog'asi vafot etganligi haqida yozib qoldirdi. Tog'ajon, joyingiz jannatda bo'lsin, deb yozib qoldirdi Sitora Farmonova. Shuningdek, Sitora Farmonova yuragi ezilayotganligi, juda ham qiynalayotganligi haqida ham fikrlar bildirgan. Biz esa kanalimiz nomidan o'tganlarni joylari jannatda bo'lib, ruhlari shod bo'lishini chin qalbimizdan Allohdan so'rab qolamiz. Yaqinlarga esa sabr tilaymiz.